Aka, bular nechi pul aka? Yaxshimisiz aka? YouTube'ga qo'yaman-da. Yo'q, siz olganingiz yo'q. Zo'rga boqaman deganligi. Ha. Bular 50 mingdan. Mana bitta Nima edi seni? Abdujabbor. A? Abdujabbor. Abdujabbor. Bular nechi pul aka? Aka, bu tovuqlar nechi pul aka? Bular sal qimmatroq bo'lsa kerak, a? Bular nechi puldan ekan aka? 100 ming. Bular nechi pul aka? 25 dan noma. Bular nechi pul ekan tog'a? Bular nechi puldan aka? Bular nechi pul aka? Puldan aka? Pulga oldingiz siz. 50 ming. Pul ekan tog'a? O'ziga qarab. Puldan ekan tog'a? Bular nechi puldan aka? Сколько стоит? Bular nechi puldan aka? 40 mingdan. Bular nechi puldan aka? 110 ming. А это сколько стоит? 1,5 million. 1,5 mingdan. Это вот такая вот. Видите? Это шотландцы. Это шотландцы. Вот британцы. Вот они. Sakson mingga shu turishimi? Bir donasi. Nargischi? Bular nechi pul aka? 200dan. So'ramiz. 200 mingmi? Yo dollarmi? Parodasi qanaqa? Birdan shinshila. Ha. O'g'ilmi, qizmi bular? Bittasi qiz, bittasi o'g'il. Bu nechi pul aka? 1 millionga beraman. 1 million? Parodasi qanaqa buni? Britanskiy shinshila. Bu nechi pul aka oyi? Bu ham домашний, a? Bular nechi puldan aka? Britan 1,5 million, shinshilla 2 million. Qaysi biri britan? Serisi. Bunimi? Bular nechi pul aka? 50 mingdan. Oqlarichi? 50 mingdan. Hammasi. Mana bunisi kattasi qimmatroq. Maydasi 50. Bular nechi puldan aka? Bular parodalik ekan hali, a? Bular qancha og'irlikda katta bo'ladi? Vis. Undan oshiq emas, a? Yillar davomida sariq qo'shilishi mumkin, 1,5 kilogacha bo'lishi mumkin. Ha. Tug'ib tug'ib keyingi baribir bizada ham ayollar ham tug'adi, ikkita keyingi shularni bo'lishi mumkin. Ha. Ungacha lekin bir xil. Qiz bolami, o'g'il bolami bu? O'g'il bola. Turetskiymi? Bular nechi puldan aka? А это сколько стоит? Это мальчик или девушка? Девочка. А порода какая? Bular nechi puldan aka? 220 ming. Parodasi qanaqa? Ha. Karlismi? Husanboy, bular nechi puldan? Bularimizni 300 ming, 400 ming atrofi. 100 mingdan ham bor. Bemalol dom sharoitida boqib bemalol. Zarari yo'q. Aha. Bu o'g'il bolami, qiz bolami? Qiz bola. Qiz bolami? Parasi ham bor. 300 ming, 400 ming atrofi. Bu o'g'il bolami bu? Jinsini ko'ramiz. O'g'il bola ekan. O'g'il bolami? Bunaqa ranglaridan bor. Bunaqalaridan bor. Qizil ko'zni so'rashadi. Ha. Qizil ko'z deganlar uchun. Haligi qulog'i yotadigandan ham bormi? Bor aka. Quloq yotadigandan ham bor. Mana bunaqa ranglarimiz bor mana. Bunisi yangi ekan, a? Ha, karlik panda bu. Ha. Bular nechi pul o'sha? Panda. Bular 400 ming, 300 ming qilib beramiz. Bunaqa mana qulog'i yotadigandan so'ragan. Ha, kommentariyada rosa ko'pchilik so'radida. Mana qulog'i yotganlar. Bu nechi pul quloq yotadigan? Bular ham 400 ming so'm, 300 ming so'm qilib beramiz. 300 ming qilib berasiz. O'sha dastavka bor. Dastavkalar bor, 12 ta ular. Buni rangi qanaqa? Turingi. Turingemi? Turingi. Ha. Chiroyli narsa. Dom sharoiti bemalol boqib. Bularning hammasi narxi bir xilmi? Yo'q. 200 mingdan ham bor, 300 mingdan ham bor, har xil o'ziga qarab. Ha, o'ziga qarab, ha? Mana bunaqa ranglari bor, mana baranlari. Ashi basharalari ham buzilib ketganlar. Bu ham pandaga o'xshargan, ha? Ha, karlik baran panda. Olishingizchi? Mamlakatdanmi? Ha, olib Video qolishingizchi? qotdi. Ha, video. Chiroyli narsa. Dom sharoiti bemalol boqiladi. Uyda, ha? Domda. Bemalol boqiladi. Oldingi safar telefonda ham qo'ymabsiz, biroq. Ha, qo'yib esdan chiqib qolibdi o'sha. Endi bu safar qo'yib yuboramiz albatta. Bular narxi nechi pul? Bulari 250 ming. 250 ming. Lekin bularga qaraganda kattaroq ekan bular. Ha, bular kattaroq. Bu kattaroq. Karlik baranlar bular ham qulog'i yaxshi tashlamaganligi uchun arzonroq. Sotib yuboryapmiz. Ha, ha. Arzonroq qilib, ha? Keyin mana bunaqa. Oldingi safar so'rashganda mana arzonroq so'rashganlar mana Kaliforniyada. Aha. Bular 100 ming. 100 ming? Hı. Hmm. Kaliforniya burni qulog'i qora bo'ladi. Aka, bular nechi pul aka? Bo'ldi. O'zingiz ham olaveraymi? Salom. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? YouTube'ga qo'yaman-da. Nechi puldan ekan aka bular? 200 mingdan. 200 mingdan. Bular parodasi qanaqa? Karlik. Karlik. Bu cho'rni agnoni. Ha? Mana o'zichi qanaqa paroda? Karlik bu ham. U ham karlik. Ha, panda karlik. Xo'p, telefon raqamlaringiz bormi aka? Bor, bor. Telefon qilsa sotaverasiz, to'g'rimi? 93lik 899 899 4 4. 4 4. Boshqa quyonlarimiz ham bor. Assortiment ko'p-da, demak. Ha, bo'ldi, bo'lmasa. Haligi ona quyon so'raganlarga ham sotaverasizmi? Tug'adigan, haligi tayyor masalan. Quyonimiz ham bor narigi tomonda. Ha, u yoq ham sizlarniki. Ha, bizani. Ismingiz nima aka? Shuhrat. Shuhrat aka. Do'stlar, Shuhrat akaga telefon qilib, 4 4ga o'sha o'zlarini aloqaga chiqaverasizlar o'zlariga. O'zingiz ham olib qo'yaman shekilli. Buni parodasi qanaqa? Burgut? Nech puldan aka bular? Parasi 600 ming. Parasi 600 ming. Bular hammasi o'g'ilmi yo qizmi? Ikkita qiz, uchta. Ha. Ajoyib rang ekanda. Bular qayerdan keladi? Yo, parodasi qanaqa o'zi? Yo, ba'zilari ana nima? Ha. Chirchiqdan kelgan. O'zimizniki. Yo, siz olganingiz yo'q. Kalif. Buchi? Kalif. Kalif. Bunisi? Bular nech puldan? 350 mingga 400 ming. 350 ming, 400 ming. 45 kunlik. Buni ham bularda ham quloq yotar ekan, Ha, baram. Bitta bo'yi baram. Ha, ha, ha. Donasi 7 kilolik. Bular necha kilogacha og'irlik bo'ladi? 7 kilo. Bular so'yib yegan emas, boqqan, ha? Zotga-da. Zotga. Telefon raqamingiz? 99 803 46 41. Ismingiz? Abdurauf. Abdurauf akaga telefon qilaverasizlar, qadrdonlar. Quyonlar va assortimentlari ko'p ekan juda ham. Hammasidan bor ekan. Kaliflar bilan zotga. Bularmi? Bular katta ekan, ha? Ha, kattaroqlar. Zotga boqaman deganlar. Ha. Mana qadrdonlar, ko'ringlar. Chotki. To'rt oylik. 4 oylikmi? Nechi pul bo'lyapti bular? O'sha siznikimi? Nechi pul? 350 ola qoling. Sen mana qoldi, anu sotildi. Mana 200 mingga berdim. Bular nechi pul ekan savatdagilar? Bular 50 mingdan. Mana bittada ham bor, 50 mingdan berdim. Ha, u ham Ha, toza. 50 mingdan berdim. Dollarga bormaydi. Toza anu bor. Bular parodasi qanaqa xola? Bular ham anaqa katta bo'ladigani, lekin anunisi judayam anaqa. Telefon qilib zakaz qilsa sotaverasizmi? Sotaman, tashtirib ham. O'zingiz ham olaveraymi? Ha, man o'g'lim ola qoldi. Bo'ldi, chaqiring. Bular karlikmi? Bular hammasi 50 mingdanmi xola? Mana bular 50. Mana o'rnidan. Bular 50 mingdan, mana bular 50 mingdan. Xo'p, telefon raqamingizni aytib yuboring. Ya telefon bermayman. O'g'lingiznikichi? Ya o'g'lim kim? Xafa bo'lmang, biz telefonda bermaymiz. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bizlar har shanba chiqamiz. O'xshagandan beramiz. Bular nechi pul ekan aka? Bular 150 ming. Parodasi qanaqa? Karlik deydi. Karlik. Bu mana bu polvelikali. Aha. Bu bular ham parodali ekan, qorasi. Quloq. Dekorativ. Bular necha kilogacha ves oladi? Bular 1 kilodan oshadi. 1 kilo, 1 kilo 200, 1 kilo 100. Ha. Bu kattalaringiz nechi pul? Bular 250 ming. 1 kilo joy bo'shatish. Ha. Lekin kattaroq ekan, ha bular? Bular o'sha qo'shiladigan. Ha. Qo'shiladiganlar. Bular hali maladoy. Bular necha oydan keyin tug'ishi mumkin? Taxminan. 3 oymi? 3 oy, 2 oy. 3 oy, 2 oy. Telefon raqamingizni ayta olasizmi? 99 99 815 Aha. 60 74. Ismingiz? Azamat. Azamat akaga telefon qilaverasizlar, qadrdonlar. Telefon qilsanglar, xohlaganlaringni aytib tanlayverasizlar. Aka jo'nataverasiz. Ha, jo'nataveramiz. Vodiy dastavka bor. Bo'ldi gap yo'q. Chiqarib beradi. Azamat akaga telefon qilaverasizlar. Rahmat aka katta. Ha, xo'jalik. Bular nechi puldan aka? Bular har xil bo'g'ozlari 400 ming. Aha. Katta ves ekan, ha bular ham? Bo'g'oz. Bo'g'ozmi? Bolasi, ha, bolasi bor. Ha. Urg'ochilar 350 ming, 400 ming erkak. Mana bular 300 ming, 250 ming. Mana bular 120 ming. Bular, ha? Go'sht yo'nalishi. Ha, ha, ha. Bular necha kilogacha bes oladi, tog'a? Man 4 oyligi mana hozir yarim kilodan 600 gramm, 700 gramm hozir olgan. 6 oy ichida 1 kilo 200 mana shunaqa bo'ladi. 1,5 kilogacha bo'ladi. Keyin kattaroq bo'lsa, yildan oshsa уже 3 kilo, 4 kilo bo'ladi. Mana ularga o'xshab, ha, Ha, bunday? mana bularga o'xshab. Ha. Kattalarga o'xshab. Telefon raqamingiz? 93lik. Aha. 392 Aha. 25 89. Ismingiz? Sobir. Sobir akaga telefon qilaverasizlar. Qadrdonlar, mana ko'ryapsizlar. Bular akani ham assortimentlar juda ham ko'p ekan. Ham arzon, yaxshi narxlarda. Rahmat Sobir aka. Alloh rozi bo'lsin. Ha. Aka, isming nima edi seni? Abdujabbor. A? Abdujabbor. Abdujabbor. Nima olgani chiqding bugun? Olgan chiqdim. Ko'ryapsanmi? Ha, ko'ryapman. Yoqqanlari bormi? Bor, bor. Qaysi biri ko'proq yoqyapti? Bugun ham quyonlarimiz bor edi, sotilib ketdi. Sotilib ketibdi. Necha yoshsan? 14. 14. Bugun maktabga bormadingmi? Yo'q, bordim. Bordingmi? Bilan talaga ko'payib ketdi. Nechta quyon olasan? Ikkita, uchta. Ikkita, uchta? Ha, yaxshi, gap yo'q. Bular nechi pul ekan? Mana ular. 50 ming so'm donasi. Ha? Bular nechi pul aka? 70 mingga 150 ming. 70 mingga 150 ming. Bular haligi so'yib yeyishgami yo tuxum yo'nalishigami? Tuxum yo'nalishiga. Nechi puldan ekan bular? 80 mingdan dona, kami bor. 80 mingdan donasi. Ha? Xo'p. Bu oqi oqlari o'g'ilmi, qizmi? Qarash kerak. Aralash. Aralash hammasi. Ha? Bular necha oylik endi? 2 oylik. Bu o'g'ilga o'xshaydi. O'g'ilmikin? Ha. Hmm. Ya bu o'g'ilga o'xshaydi. Bularchi nechi puldan? Buni karlik baran. Bular 300 mingdan deyilyapti, kami bor. Haligi qulog'i yotadigandanmi bular? Ha, shunaqa. Telefon raqamingiz? 93lik 541 31 51. 541 31 1 31 51. 51 31 51. Ismingiz? Abdumo'min. Abdumo'min. Tanishganimdan xursandman. YouTube kanaliga joylayman. Rozi bo'lasizmi? Telefon qilsa sotaverasiz, a? Bo'ldi, gap yo'q. Rahmat katta. Bular nechi pul aka? 130. 130 ming. Aka, bu tovuqlar nechi pul aka? Donasini, ha? Tuxum qo'yadiganlari ham bormi? Tuxumdami? Tushunmadim. Ha, ha, ha. Yo, baribir tuxum qo'yadi-da, baribir. Qadrdonlar, narx navo shunaqa ekan, mana. Bular sal qimmatroq bo'lsa kerak, a? Nechi puldan? 150 ming. Katta ekanda. Mana o'simi? Ha, ha, ha. Bular nechi puldan ekan aka? 100 ming. Bular nechi pul ekan? Hammasi 1,5 million? 5 tasimi? Qadrdonlar ko'ringlar mana. Juda ham katta-katta ekan, parodali menimcha. Puliga arziydi. 5 tasi 1,5 million. Bu bedanalar nechi pul aka? 25 dan noma kelishib qilib beramiz. Donasi 25 dan? Ha, toza amerikanskiy, okey. Aha. Amerikanskiy bir oylik bo'ldi. Uchib ketib qolmaydimi? Yo'q, yo'q, uchmaydi, juda yuvosh. Bu bedanani tuxumimi? Bu bedana. Bular hozir tuxum ham qo'yadimi? Bular 2 haftada xudo xohlasa kiradi. Tuxumga? O'zini atrofidagi sarig'i ketishi bilan balog'at yoshiga keladi. Mana bular уже yetilib keladi. Aha. Ha, tepasida уже metkasi bor ekanda. Mana shu sarig'i bo'lsa, mana bu ko'z. Mana sariq narsa oppoq bo'ladi, pat. Ha. Yetilgan hisoblanadi. Aha. Ular tuxum qo'yadi. 55 kunda nishona berishni boshlaydi. Gap yo'q. Bu telefon raqamingizni ayta olasizmi? 99lik. Aha. 819. Aha. 45 02. Ismingiz? Aziz. Azizbekka telefon qilaverasizlar, qadrdonlar. Kerak bo'lsa dastavka ham qilib jo'natib beraveradi. Donasi 10 mingdan qo'shib. 130 gramm. Bedanani o'zi deysizlarmi? Tuxumi deysizlarmi? Go'shti deysizlarmi? Hammasi bor. Ular bor, bedana ham bor. Bular qanday ajratib olsa bo'ladi o'g'il qizligini? O'g'il qizligini qarang. Orqasida ushlaysiz, ushlaganingizda orqasi. Bu hozir tekis, to'g'ri. Mana bu ishib turadi. Xo'roz. Yiri zo'rlar bo'ladi. Esa oq suti chiqadi. O'zi anaqasi bo'ladi. Ha, o'g'il qizligini shundan bilib olsa bo'ladi. Bu qiz bolasi mana hozir tekis bo'lib turadi. Orqasini qilganingizda mana tekis bo'lib turadi. O'zingiz ham yuzingizni tushiraveraymi? Ha, bemalol aka. Ha, bu. Bemalol. Mana shu ishimiz halol ish. Ye, albatta. Kim bundan nima emas? Halol ishda hech qanaqa nimasi yo'q. O'rgatamiz mana bedana. Agar kimda kim qiziqib sizga murojaat qilsa, qanday boqishlarni ham o'rgataverasiz? O'rgatamiz, tushuntiramiz, o'rgat. Qadaslarni yasab beramiz. Bo'ldi, gap yo'q bo'lmasa. Yo'nalishimiz shu bedana. Rahmat kattakon Azizbek. Bu nima? Bu jo'jami bro? Jo'jami? Yo'q, o'smaganmi? Yo'q, qurosha. Standart. Ular parodasi qanaqa aka? Ana. Yo'q, broiler. Nima gaplar? Broiler jo'jalar nechi pul aka? Bular nechi pul ekan tog'a? Qari 500 mingdan. Qadrdonlar juda ham chiroyli ekan. Qari 500 mingdan ekan. Bolalar bular nechi pul ekan? 120 ming so'mdan. Nechi pul ekan bular? 120. Parodasi yaponmasa bularda? Yaponmi? Bular nechi puldan aka? 3,5 million donasi. Parasimi? Ular nechi pul aka? Nechi kilo chiqadi aka bular? Shu eski 19 kilo 700 emas aka. Og'ir ekanda ancha. Bu yaxshigina boqib qo'yibsiz. 15 kilo 16 kilo go'sht bor. Ha, chist ha? Bular o'g'il qizmi? Bunisi tovuq. Bunisi tovuq. Tuxum ham qo'yadi bular ha? Qo'yadi, tuxum qo'ygan ochib beradi. Ha. Izraelskiy, to'g'rimi? Ha, izraelskiymi? Asosan nima berib boqasiz aka? O'zi qo'sh ko'rim bor, asosiy ko'rim bilan boqmayman. Hamma olib kelaman. Tuxumli chiqadi, tuxumli berib Ha, ha. Telefon nomeringizni ayta olasizmi? Agar qiziqqanlar 93lik. 93lik 568 568 32 54. 32 54. Ismingiz? Tamam. Mirkamol akaga telefon qilaverasizlar, qadrdonlar. Kerak bo'lganlarga bor yana. Yana bor a? Bo'ldi. Hammasi katta-kattami yo kichkinalari ham bormi? Shunaqa, shunaqa, hammasi. Hammasi shunaqa. 15 ta bor. 15 ta. Любой viloyatga доставка bor a? Jo'natib beraverasiz so'rashsa. Bo'ldi. Bular nechi puldan aka? 100 ming. Bular hammasi dakan порода mi? Bular komplektlar nechi pul aka? 450 dan. 450 dan. Qafasi bilanchi? Qafasi bilan nechi pul bo'ladi? 500 dan. 500 dan. Olmayman. Ketmalar, hech bilan Bo'lar 8. Tepa, tepadilar bo'lib, ishni ham, mana ham olib yotdi. O'tgan hafta olib bolalar 15 mingdan zo'rg'a talab oldi. Mana bu to'rt qovog'i nechi pul aka? 150 ming. Qancha dedingiz aka buni? 250. 250. Ha, biz 450 deb eshitdik. Ya 250. Ha, ha, ha. Bering 600 ming bering. Ya, ya, aka, bozorni aylaning. 10 mingdan beraman. Nechi pulga oldingiz siz? 50 mingga oldim sag'ani, norchi bizni tog'ni qushi deyishdi. Ha. U o'zimiz jaydari shu yerniki. Zelinishki. Uyda boqasiz endi, to'g'rimi? Uyda xonadonda boqish kerak. Ha. Qafasi bilan oldingizmi? Qafas o'zingiznikimi? Qafas o'zimniki, o'zimniki. U qafas u qulfli qafas. Sef. Sef. O'zingiz maxsus yasab olgansiz. Yo'q, yo'q, bu bor. Ancha oldin bor edi, berishuvdi. Arzon olibsiz lekin. 100 mingdan o'tgan joydan 50 mingga oldim. Tortishib olgansiz-da. Baraka qilish kirdim ham oldim aka. Kirdim ham u odam ketdan ketayotgan ekan. Sotilar uchami? Ish bo'lsam 100 ming, 200 ming dedi. Kopil 200 ming. 50 ming desam yoki 80 bering dedi. 50 ga bo'lsa bering aka dedim. Yomon emas. Qafasga chertaga tushsa narxiga arziydi. YouTube'ga qo'yib yuboraman ammo. Yani qo'yib, qo'yib, aka bemalol. Bular nechi pul ekan tog'a? O'ziga qarab. Eng arzondan yuqorisi baland qimmatigacha. Qaysisini olasiz? Biz YouTube'ga, YouTube'ga. Bular nechi puldan ekan tog'a? 50 mingdan 300 minggacha. 50 mingdan 300 minggacha. Bularmi? Ha, ha. Bular nechi pul ekan aka? O'ziga qarab. 200 mingligi bor, 150 mingligi bor. Aha. Parodasi qanaqa bo'lardi? Aslanli so'ch, 3 ta so'ch, 3 Bitta oq, bitta. Bular nechi pul ekan tog'a? 200 mingdan. 200 mingdan? Bular nechi pul ekan aka? 10 mingdan. Bularchi ranglisi? Ranglini 150 ming. 150 ming? Og'ir ekan a bu a? Bular nechi pul aka? 100 ming donasimi? Qadrdonlar arzon ekan, chiroyli ekan. So'raganlar bo'lsa mana. Parodasi qanaqa aka bular? Qopqon. Telefon qilsa ham sotaverasizmi onlayn? Telefon nomeringiz? 77lik 087 57 87. Ismingiz? Ha? Murod akaga telefon qilaverasizlar qadrdonlar. Chapter kerak bo'lganlarga mana Murod akaga telefon qilib so'raverasizlar qadrdonlar. Aka nechi pul ekan bular? Novtop qo'li pari 500 ming. 500 ming parasimi? Parasi. Aha. Gulbodomlar 300 ming parasi. Gulbodomlar 300 ming parasi. 150 ming moda, 150 ming nar. Aha. Bular ham yaxshi o'ynaydi, ammo. Telefon nomeringizni ayta olasizmi? 99. Aha. 987. Aha. 80 90. Ismingiz? Ismim Abdug'affor. Abdug'affor aka. Qadrdonlar telefon qilaverasizlar shu akamizga, kerak bo'lganlarga jo'nataveradi. Aka bular nechi pul aka? $100 dollardan. Parodasi? Qora qopqonlar. Qora qopqonlar. Bular nechi pul aka? Bular har xil. Arzoni ham bor. Ha, arzoni ham bor. 200 ming, 300 ming mana ham bular. Aha. Telefon raqamingiz? Tuma. Telefon raqamingiz? Shart emasmi? Bo'ldi, bo'ldi. Bozorga kelaversin. Ha, bo'ldi. Toshkentga kelaverasizlar. Bular nechi pul ekan aka? Sotuvchilar bilan gaplashing. Bular hop 50 mingdan 500 minggacha. 50 mingdan 500 minggacha. Mana mana bu cho'pkarlar, mana bir xil. Mana bir. Mana mana pari 500. Pari 500 mingdan. Aha. Mana 100 mingdan. Aha. Mana takla, turецкий takla. Aha. 100 ming. Eng qimmati qaysi? Eng qimmati qaysi? Eng qimmati mana mana shu-da. Mana ha? Bular faqat para sotiladimi? Mana mana bu 300 ming, mana bular para mana. Aha. Bering 5 mingga. Xo'p, telefon raqamingiz? 90lik 90lik 022 022 22 70. 22 70. Ismingiz? Hasan. Hasan boy akaga telefon qilaverasizlar, qadrdonlar. Kimga kerak bo'lsa aloqa qilaverasizlar, sizlarga kerak bo'lsa dastavka qilib jo'nataveradi, vodiy voha qilib. Shunaqami aka? Bo'ldi. Hasan boy akaga telefon qilib, mana kaptarga qiziqadiganlar aloqaga bemalol chiqaverasizlar. Shu raqamingizda Telegramingiz ham bormi? Telegram ham bor. Xohlasalaring rasmini tashlab, ko'rsatib. Xullas, hamma udobство bor. Buni komplekt sotasizmi? Yo, donabmi? Nechi pul? Donasi 100 mingdan 70 minggacha. Bular nechi puldan aka? Сколько стоит? Joyda boqish kerak. Qayerdan biladi bular? Shundan biladi. Bular nechi puldan aka? 40 mingdan. Qanchada qo'shilib ketadi o'zi? Qanchada pul qo'yadi olib? Tayyor pari olsangiz 20 pul. Lekin Beshtaga qaranglar. Bular nechi puldan aka? Bular 180 ming qo'yaman parini bugun. Nimani? Bular nechi puldan aka? 110 mingdan. Bular nechi pul aka? 300 ming aka. Qarasi 300 ming. Четкий. А это сколько стоит? 1,5 миллиона. 1,5 миллиона. Это вот такая вот. Это шотландцы. Это шотландцы. Вот британцы. Вот они. Смотри, какой.